bismillahi rohmanir rohim imom buxoriy rohmatullohning adabul mufrat kitoblaridan bugun sanamiz yigirma yettinchi noyabr ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'tgan darsda olti yuz yigirma ikkinchi gumon haqidagi bobni boshlagandik gumon qilishdan qaytarilgan ho'p endi o'z navbatida savol tug'iladi shu savolga ham javob berib ketishimiz kerak odamlar gumon bilan ya'ni qaytarilgan gumon bilan vahmni o'rtasini ko'pincha chalkashtirib yuboradi vahm degani xayol ya'ni odamni xayoliga hayol kelaveradi har narsa shunda odamlar o'ylaydiki men hech shu gumondan tiyilolmayapman nima qilishim kerak deydi hey de. sizga savol shu gumonni siz qaytaryapsizmi yo'qmi gumon kelyapti hayolinizga bir odam haqidami bir narsa haqida siz uni qaytargan bo'lsangiz bo'ldi u gumon emas vahm deyiladi vahm degani hayol u gumon shunaqa narsaki siz uni nafsinizni qaytarmaysizda davom ettiraverasiz davom ettiraverasiz o'ylayverasiz o'ylayverasiz keyin gohida kerak bo'lsa borib birovga aytasiz ham men shunaqa deyapman nima deysiz deysiz ana shu gumon qildiz deyiladi hayoldan o'tgan narsaga hech kim javobgar emas buni mana tafsir darsda aytdik olloh buni javobgar qilmayman dedi ya'ni hayoldan o'tgan narsaga javobgar qilmayman dedi lekin ana shu hayolni bardavom qilishga javobgar qiladi yoki shuni borib birovga gapirib yurishlikka javobgar qiladi mana bir ming ikki yuz to'qsoninchi hadis oxirgi hadis bu bobdan muvoviy roziyallohu anhu abu dardo roziyallohu anhuga maktub yozdilar chunki moviy roziyallohu anhu shomda xalifa bo'lganlar abu dardo roziyallohu anhu ham shomda bo'lganlar shuning uchun ham moiy roziyallohu anhu amir tarzida abu dardoga sahobiyga buyruq qildilarki menga damash fosiqlarini nomini yozib yuboring dedilar damashq shomdagi joy ya'ni shunda abu dardo aytgan ekanlar mali men qayerdan bilaman damashqni fosiqlarini deganlar va men ularni qaydan bilay meni nima ishim bor damashni fosiqlariga deyaptilar shunda endi biladi deb o'ylaganda de, mubor roziyallohu anhu ko'rib yurgan bo'lsa boshqa bo'lsa bilsa kerak deb o'ylab abu dardodan so'ragan abu dardo bo'lsa men qaydan bilaman damashni fosiqi kimligini deyaptilar abu dardoni o'g'li aytgan ekan bilol degan o'g'li o'g'li men yozib beraman ular ularni ismini deb haligi yozib ketgan ekan damashqni fosiqlari palonchi paloncha palonchi paloncha aslida moiy roziyalah anhuni bu ishlarida yaxshigina bir siyosat bor edi ya'ni haligi masalan bir jinoyat bo'lsa keyin o'shalarni hammasini tutib keladida jinoyat fosh bo'lishligiga yordam beradi bugungi kunda mana militsiyalarni qarasangiz hamma qo'lida haligi o'g'rilarni ro'yxati bo'ladiyu bir joyda o'g'ilik bo'lsa hammasini ushlab keladi birdaniga hammasi bir ikki urib tepadi gapirib beradi kim o'g'irlaganini jinoyatchilarni ro'yxatga olib qo'yish ularni bir jinoyat sodir bo'lganda jinoyatni topishlikka yordam beradi bu siyosat yaxshi siyosat moi roziyallohanhu mana shuni qo'llamoqchi bo'lganlar lekin endi abu dardo men qayerdan bilaman u fosih kimligini deyaptilar o'g'li bo'lsa yozib beraman men hozir ularni dedi yozib ketdi hammasini shunda abu dardor aytgan ekan sen qayerdan bilding ularni degan fosiqligini sen ularni bilibsanki o'zing o'sha fosiqlardansan degan ko'ryapsizmi qanaqangi gap subhanalloh qanaqangi toza qalblar bo'lganda ana sen ularni fosiqligini bilibsanki demak sen ham fosiqsan bo'lmasam qayerdan bilasan fosiqligini tushunyapsizmi mana shunaqangi hozir ana shu gapni tushunmagandan ko'p odamlar fosiqni gapiryapman deb o'zini fosiqligini gapirib o'zini o'zi shahmanda qilib qo'yadi masalan qarang ey palonchani zino qilayotganda ushlab oldik deydi ha demak e, de ha, de sen ham boribsan qayerdan bilding uni masalan zino qilayotganini ey palonchani deydi bir yomon narsa ko'rib o'tirgan ekan ushlab oldik deydi ha demak qanday sen uni ko'rding demak sen ham kirib o'sha kovlagansan uni telefoninimi bir narsasini sen ham fosiqsan nima biror narsasiga burningni tiqib yuribsan fosiqni bildingmi senda ham bir qamchi bor sen ham posiqsan o'zingni o'zing sharmanda qilasan birovni sharmanda qilaman deb bu odam bu, bunaqangi nodon bo'lmasligi bu kerak hech shariatda bizda unaqangi haligi posiqlarni quvib yurib ularni orqasidan izlab yurish u narsaga buyurilmaganmiz biz ho'p siyosat tarzida m haqlari bordeman bu buni aytyapmiz lekin endi bu narsani abu dardo o'g'illariga malomat qilyaptilar yani sen ishing bo'lmasin moviya qayerdan topsa topa oladi sen nimaga fosiqlarni ishiga aralashib yuribsan demak sen ham fosiqsan degan qayrdan bilading bo'a ularni fosiqligini ho'p agar kimdir aytsaki yo'q men ail ularga qo'shilib yurganim yo'q shunaqa deb o'ylaymanda chunki eshitdim desa ana shu gumon bo'ladi endi gumon harom deyiladi o eshitib qoldim palonchi aytdi bir ko'rib qoldim ko'chada yurgan ekan degan gap bilan bir odamni obro'siga tajovuz qilib bo'lmaydi shuning uchun ham hozir gumon bobida keltirilyapti bu hadis bir odamni posiq dedizmi yo siz ham o'zinga o'xshagan o'shanga o'xshagan posiqsiz yoki bo'lmasam gumon qilyapsiz gumoningiz bilan posiqsiz ikkala holatda ham posiqsiz xoh o'shanga o'xshagan ishni qilgan bo'ling xoh qilmagan bo'ling ikkala tomondan ham posiq bo'lasiz ya'ni ibda binafsi unda o'zingni nomingdan yozishni boshla mayli yaxshi qilibsan movaga yozish kerak degan qarang moviyga yozish kerak ekan fosiqlar ro'yxatini o'zingi nomingdan birinchi boshla degan men ham bittah fosiqlari bittasiman deb boshladigan adolatni ko'ryapsizmi qanaqangi ana shu adolat bilan o'sha adolatlik davlatlar tiklangan mana ollohni so'zini tasdig'iki bu o'z nafslaringga ota ona qarindoshga qarshi bo'lsa ham haqni guvohlik beringlar o'g'li bo'lmasam hozir ertaga bir gap bo'lsa jinoyat bo'lsa o'g'lini ham olib ketadi kelib askarlar shu ham posiqlarni ismida bor ekan deb boshla deyapti o'zingdan yoz deyapti an shunaqangi tarbiya bo'lishligi kerak bizda islomda buyurilgan narsa mana shunday qilib keyin jo'natmadi unday bo'lmasa qo'y aralashma degan yoqmayaptimi o'zingni ismingni yozish aralashma ishing bo'lmasin qayerdan degan bilmaymiz biz posiq kimligini degan odamlarni ko'zi yomonlikka o'tkir hozir aytamizku bitta oppoq doskaga bitta qora nuqta qo'ysangiz nimani ko'ryapsan desangiz haligi ikki metrga ikki metrda turgan oppoqni ko'rmaydi odamlar ey qop qora nuqta turibdi kan deydi ikki metr oq joy turibdi qara uni o'ngida chapida tepasida pastida yo'q ko'rmaydi uni ha qora nuqta turibdi deydi odamlarni ko'zi posiqlikni ko'rishga o'tkir fazilatni ko'rmaydi odamlar ana shu uchun ham unaqangi qilib birovni posiq deyishga shoshilinmaydi ho'p keyingi bob olti yuz yigirma uchinchi bob باب حلق زوجها cho'ri yoki ayol xotin kishi ya'ni erini tuklarini olib qo'yishi ya'ni masalan xotini sizni sochingizni olib qo'yadimi yoki boshqa joyingizdan tuklarinizni olib qo'yadimi bu narsa yoki cho'riz bo'lsa cho'ri halol sizga joiz erkak kishi xotin kishi erini shunaqangi xizmatini qilishi tuklarini olib qo'yishi yoki sochini olib qo'yishi joiz yani bir ming ikki yuz to'qson birinchi hadis abdula aziz ibn qays otasidan rivoyat qiladilar men abdulloh ibn umarni oldiga kirdim qarasam bir joriya ya'ni cho'rilari u kishini sochini qirib yotibdi ekan sochlarini qirayapti shunda u kishi aytdilar nuro terini yumshatadi dedilar nuro bir tuzlik modda bu hozirgi zamonda masalan sochni qirish uchun sovun yoki shunga o'xshagan o'zi bir ko'pirtiradigan pastalar bo'ladiyu sochni qirish uchun yoki boshqa tuklarni qirish uchun ishlatilinadi qirishdan avval avvalgi zamonlarda shu nuro degan bir modda bo'lgan hozir ham bor endi o'shandan foydalanishgan nurodan bu o'sha nuroni surib demak sochlariga sochlarini qirdirayotgan bo'lgan ekanlarda joriyalariga abdulloh umar terini yumshatadi shuning uchun shuni qirdirib ya'ni ko'pirtirib sochlarini E, sochimni qirdiryapman degan ekanlarda de. muhimi maqsad mana abdulloh umar cho'rilariga sochini oldirayotganligi keyingi bob olti yuz yigirma to'rtinchi bob babu natfil ibit qo'ltiq osti tuklarini yulish mana yulish deb keladi doimo buni tanbeh berdik bir chunki agar masalan bolalarga o'spirin vaqtidan iloji boricha shu qo'ltiq osti tuklarini qirmaslikni o'rgatish kerak chunki qirsa uyg'onlashib qoladi keyin yulolmaydi og'riydi yulsa keyin shuning uchun yoshligidan uni yulishni o'rgatish kerak shunga o'rgansa bu tuklar mayin bo'ladi mayin bo'lgandan keyin o'z navbatida hidlanish ham kam bo'ladi hozir biz bir narsani bir ko'pincha qiynalamizda va shu odamlarni hattoki savol berishga ham undaydi shuncha mana qo'ltig'i ostiga sepiladigan dezdrantlar bor suriladigan narsalar bor shunga qaramay hidlanamiz to'g'rimi avval zamonda odamlar qanday qilgan ekan shuni deysiz tukni olib yursangiz ham qo'ltig'ingizni ostidan baribir bir ikki kunda hidlanasiz nima qilgan ekan avval od odamlar qadim zamonlarda deysiz bizda de hidlanishni sababi o'sha qo'ltiq ostini tukini ketkizishdagi noto'g'ri uslub o'shani tukini ketkizish uchun masalan kimyoviy moddalar suradi kimdir yoki ki kimdir masalan qirishlik e, uchun yuqoridagi kimyoviy ko'patiradigan narsalarni suradi qirgandan keyin u narsa keyin tuklar yo'g'onlashadi yo'g'onlashgandan yani, keyin tuklar keyin hidlanadi odam keyin qirgandan keyin o'sha qo'ltiq ostini tuklari pusti bir qavati shilinib baribir qirilgandan keyin hid chiqishligi osonlashadi ana shuni yulishga o'rgatilinsa avvaldan yulish shu narsalarni oldini oladi unaqangi darajada hidlanmaydi yulib o'rgangan odam qo'ltiq osti tuklarini shuning uchun ham hadisda bu natf deb kelgan ya'ni yulishlik yani, bir ming ikki yuz to'qson ikkinchi hadis abu hurra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz alayhi vasallam aytadilar al fitraus besh narsa fitratdan deganlar ya'ni odamgarchilik bu bu'zi va payg'ambarlar sunnati xatna ikkinchisi istehdod istehdod degani temir ishlatish ustara ishlatish bu o'sha kindik osti avratlarga bo'ladi va uchinchisi natful ibitma qo'ltiq ostini tuklarini yulish to'rtinchisi qosu sharib mo'ylabni qaychilash beshinchisi taqlimul azofir tirnoqlarni qisqartirish bu narsalarni avvalam shahlagandik keyingi hadis bir ming ikki yuz to'qson uchinchi hadis said ibn abu saidil maqburiydan abu hurr roziyallohu anhudan keltiradilar payg'ambar slayivasallom aytdilar besh narsa fitratdan yuqoridagi hadis buham xatna va kindi ost tuklarini olish qirish va tirnoqlarni qisqartirish va ob degani shu qo'ltiq degani u ham qo'ltiq osti tuklarini yulish va mo'ylabni qaychilash deganlar keyingi hadis bir ming ikki yuz to'qson to'rtinchi hadis ab roziyalh anhudan besh narsa fitratdan deganlar bu ham o'sha hadis ekan buni takror takror keltirganliklarini sababi hadislar bir birini quvvatlashligi uchun boshqa boshqa rivoyatlardan kelyapti ya'ni keyingi bob olti yuz yigirma beshinchi bob babu husnil ahd husnul ahd ya'ni vafodorlik degani ahd aslida o'tmish degani husnu degani bo'lsa o'tmishni yaxshi eslash ya'ni o'tmishni yaxshi o'rniga qo'yish o'zimiz tilida sodda qilib tarjima qilganda bu ikkita gapni vafodorlik ya'ni o'tmishga sodiq qolish mana shu huslat ham ko'p odamlarda yo'q masalan er xotin bo'lib yashaydi qarang bitta erkak bilan bitta ayol aytaylik shular ajrashib ketdi endi odamda vafodorlik bo'lishi kerak agar shu qo'pol bo'lsa ham bir eshakdek odam bo'lsa ham shu sen ajrashib ketgan erkak bir kecha bo'lsa ham yotding o'sha bilan vafodorligini qil shuni gapirib yurma ko'chaga chiqib shu darajada shu odam emas hayvondek odam bo'lgan bo'lsa bu ham bir kun bo'lsa ham er deb birinchi nikoh kechasida bir marta bo'lsa ham bunday bir er deb shundan bir rohat oldingku sen ham u ham sendan rohat oldi bo'ldi shuni vafosini qil gapirma hech narsasini bir kun bo'lsa ham ering bo'lgan o'sha tamom aks holda bu o'zingni gapirishing bo'ladi e odam emas ekan yani u desa sen odammas ekansan sen ham chunki hech qachon odam hayvonga uylanmaydi yoki hayvon hech qachon odamga uylanmaydi sen bir kun bo'lsa ham yashagan eringni odamemas ekan u deyapsanmi demak sen ham odam bo'lmagansan tegansan o'shanga sen ham xuddi shuningdek erkak odam ham bitta xotinni oldimi erkak kishini haqida bu bataiqa ayolga satr bo'lishligi kerak odammas bo'lsa ham tavoq qilib yubordimi yopish kerak uni aybini endi hech kim emas bo'lgan taqdirda ham ko'chadagi bitta sizni dindagi bir birodaringiz bo'ladi u u bo'ladi sizga dindagi bir opangiz yoki dindagi bir singliz bo'ladi qancha shunaqangi yomon bo'lsa ham musulmonni musulmonda qadri bormi uni ustiga bir vaqt bir kecha bo'lsa ham sizni xotiningiz bo'lgan odamda husnul ahd bo'lishi kerak ya'ni vafodorlik odamgarchilik bo'lishi kerak bir kun bo'lsa ham bitta odamdan yaxshilik ko'rdimi uni endi qadrlash kerak yoki boshqa oshnalarda ham xuddi shunday bir kun bo'lsa ham bita odam bilan bir do'st birodar bo'lib yurdizmi endi nima yomonlik qilsa ham bir vaqtda sizga yaxshilik qilganligi uchun ko'z yumiang yomonliklardan vafodorlik bu buyurilgan narsa man sunnatlaridan keladi ozi bir ming ikki yuz to'qson beshinchi hadis abu tufayl aytadilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim jirona degan joyda bu o'sha yerdan rasululloh umra qilganlar makkaga borib o'sha jirona şey, degan joyda e, go'sht taqsimlayotgan ekanlar yuqoridagi roiy abu tufay aytyaptilar men o'shanda e, yosh bola edim va men men ham bitta qo'yni kuy, tuyani qo'lini ko'tarib yurgandim ya'ni hammaga rasululloh go'sht beryaptilar mana e, yuqoridagi abu jironaga e, e, yani ham abu atufaylga ham berilganda endi bitta qo'yni qo'y debman tuyani qo'li tuyani bitta qo'li berilgan men ham ko'tarib yurgandim o'sha go'shtni de deyaptilar ya'ni qo'li emas yoki bitta a'zosi qanaqa bo'lsa ham deb shunda rasulullohni oldilariga bir ayol keldi qisqasi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ridolarini yozib berdilar haligi ayolga ya'ni kiyib turgan ustidagi e, ridolari ya'ni yaktakka o'xshagan ko'ylak shuni yechib haligiga ustiga ayolni qo'yib berdilar o'tirdi deb haligi ayolga shunda men aytdimki bu kim dedim rasululloh aytdilarki bu rasulullohni emizgan onasi deyishdi ya'ni bu kim deb kimdandir so'raganda endi hozir uni aytmabdi abu tufel yuqorid ki, kimdandir so'ragan bu kim rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunchalik bunchalikehtirom qilyapti bu ayolni des abu tufeyga aytilgan ekanki bu ayol rasulullohni emizgan onasi ya'ni halima bo'lgan deyishgan halima rasulullohni emizgan ayol halimaku o'sha o'sha yerda bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shuni endi mana shunday hurmat qilganlar aytsa bo'lardiki ha emizgan bo'lsang pulini olgansan deb to'g'rimi ha pulini olgan rostdan ham lekin endi odamgarchilik bo'lishi kerak u sut aslida unaqangi pul bilan to'ldiriladigan narsa emasku baribir onadek bo'lib qolinadi mahram bo'ladi unga bu demak shunchaki sotib olinadigan narsa emas ana shuning uchun rasululloh mana odamgarchilik qilib yurdi hurmat qilganlar onalarini hurmat qilgandek unga boshqa haligi osha onamizni hadisha onamizni qissalarini keltirilsa ham bo'ladi oysha onamiz aytib berganlarku birorta ayolga hadishaga rashk qilgandek rashk qilmasdi o'lib ketgan bo'lsa ham hadisha degan sababi rasululloh sollalloh alayhi vasalla shunday hurmat qilardilarki endi hadishani o'zi emas uni dugonalari kelsa ana shunaqa qilib kutib olardilar degan yani, hurmat qilib izzat ikrom bilan yoki uni hadishani singillari kelsa opalari deyilgan yoki izzat ikrom bilan kutib olib shunday boshlariga ko'tarardilar odamgarchilik bu mana ho'p keyingi hadis olti <laughs> yuz yigirma oltinchi bob babul ma'rifa tanish bilish haqidagi bob ya'ni masalan tanish bilish bilan ish bitirish bu narsa islomga zidmi qaytarilganmi yo'qmi tanish bilish bilan ish bitirish bir ming ikki yuz to'qson oltinchi hadis mug'iyrakeladi bir odam aytdi olloh amirni isloh qilsin chunki ibn shoba o'zi amir bo'lganlarda ya'ni e, sizni oldingizga kirishlikka deyapti mana sizni oldingizga ki, kirishga izn beradigan odamingiz eshikda turgan qorovul bir kishilarni tanib olganda ularni izn berishda avlo ko'radi ya'ni xullas xullas xulosa qilib aytganda mug'arat shoba amir mug'arat shobani oldiga hozir bir odam kelib aytyaptiki olloh isloh qilsin amirimizni ya'ni mug'ars o'zii nazarda tutyapti tanbeh bermoqchi bo'lyaptida mug'rtsh sizni manau darvozaponingiz eshikni oldida turgan odam qorovul ba'zilarni tanib olgan endi tanish bilish qilib o'sha tanish bilishlarinigina kirgizyapti sizni oldingizga yoki ularni haligi ochratib sizni <laughs> o'tqazib oradi boshqalar bo'lsa u qolib ketyapti bu ulardan pul olibgina emas bunda ribo bo'lib qoladi e, ya'ni u pora bo'lib qoladi pul olib qilsa uni pul olib emas bu shunchaki endi tanigan odamni hurmat qilib shunday qilgan qilganu qorovul buni to'g'rilang demoqchi bo'lyapti yuqoridagi odam shunda yuqorida aytgan ekanlar azarohulloh olloh kechirsin uni ham ya'ni mayli to'g'ri aslida shuncha odam qarab o'tirgan bo'lsa shuncha odamni yani, oldidan o'tkazib u orqa turgan o'zini bitta tanishini o'tkazib yuborish endi qolgan odamlarni ko'ngliga tegadi shuning uchun ham mayli olloh kechirsin uni xato qilyapti deyaptilar lekin tanish bilish quturgan itni oldida ham foyda beradi deganlar va quturgan tuyani oldida ham foyda beradi deganlar nima degani bu masalan haligi quturgan it ham egasini qopmaydi qarasangiz begonalarni qopadi quturgan bo'lmasa ham ya'ni taniydida egasini u quturgan bo'lsa ham baribir foyda beradi tanigani to'g'rimi xuddi shunday quturgan tuyag ham qarasangiz quturgan bo'lsa ham unga yem berib yurgan egasini taniydi shuning uchun egasini odatda tishlamaydi begonani tishlaydi borib quturgan tuya hozir mayli deyaptilar olloh isloh qilsin uni olloh kechirsin uni ham lekin baribir tanish bilish u foyda beradi sen ham tanish u bilan demoqchilarda tanish bilish bo'lishi kerak u yomon joyi yo'q tanish bilish foyda beradi quturgan iti oldida ham foyda beradi kerak bo'lsa tanisa seni tishlamaydi quturgan tuyani ham oldida foyda beradi kerak bo'lsa tanisa seni tishlamaydi deyaptilar demak hozirroziallohu anhu bir tomondan yaxshi emas bir tomondan yaxshi deyaptilar yuqoridagi darvozabonlarni qilayotgan ishini yaxshi emas tomoni endi odamlarni ko'ngli tegsa yaxshi emas hamma navbat kutib turgan odamlarni oldan o'tib olib tanishimiz bu deb olib kirib ketsa bu yoqmaydi odamlarga fitna chiqadi lekin o'z navbatida u tanish bilish yomon degani emas baribir tanish bilishdan foydalanish kerak birovni haqqini yeyish uchun emas yoki pora uchun emas odam ishlarini bitirishga tezroq bo'lishga boshqaga u hech qanday yomon joyi yo'q tanish bilish foyda beradi deyaptilar ho'p endi mana tanish bilish foyda berishligini mana siyratlardan misolini qarasangiz abu bakr roziyallohu anhu tanish bilishlari ko'pligidan makkada hech kim yuraolmagan bo'lsa ham to hijjatga qadar abubakr yura oldilar tanish bilishlari ko'p edi abu bakrni mana oxiri makkadan qochib chiqib ketganlarida ham ibnud dag'ina degan odam abubakrni tanishlari yo'lda u kishini uchratib qoldida ey sizdek odam chiqib ketasizmi yuring men sizga himoya beraman deb abubakirni qaytarib olib keldi makkaga tanish bilish foyda beryaptimi quturgan itni oldida foyda bergandek quyash kofirlarni oldida ham quturganda tanish bilish foyda beryapti mana demak odam tanish bilish orttirishligi bu hech qanday yomon narsa emas ya'ni ho'p endi shu hadisni o'zimizda bir tarjimada bir juda yam rasvo tarjima qilishgan ekan hamma tarjima shunaqa demoqchi emasman buni faqat kim o'sha tarjimani o'qisa ogohlantirib qo'yish uchun aytyapman tarjimada aytib qo'yibdiki olloh uni kechirsin debdilarda de, mug'ira yuqoridagi qorovullarini tanimagan it quturgan tuya oldida foyda beradi deb tarjima qilib qo'yibdi bu nima degani tanimagan it quturgan tuya oldida foyda beradi bu bilan hozir moviy roziyallohu anhu roziyallohu anhu yuqoridagi oldiga kirgan odamni it demoqchimi u qorovulni u tuya demoqchimi mana shunaqa gap chiqib qolyapti bu yerdan hozr tanimagan it quturgan tuyani oldida poyda beradi bu umuman tushmaydi mavzuga bu ana shu irobni to'g'ri qo'yolmagandan mana shunaqa tarjima qilishgan aslida mana va deganda mananda kalbil aqurga atf bo'lyaptida bitta qilib ma'no beriladi ya'ni quturgan it va quturgan tuya oldida foyda beradi ular shu vovga e'tibor qilmay vovni go'yoki olib tashlab tarjima qilgan ana shunaqa tarjima qilib qo'yibdida ular ya'ni quturgan itni oldida tanigan niqoridagi quturgan tuya foyda beradi deb tarjima qilib qo'yibdi maqsad qisqasi bu xato ya'ni tarjima xato bo'lgan ho'p keyingi bob olti yuz yigirma yettinchi bob bolalar yong'oq o'ynashi ya'ni masalan bolalarni bolalikda hammamiz o'ynaydigan o'yinlarimiz bor yong'oq o'ynash yong'oq o'ynash degani yong'oq otib o'ynash mana hozir bolalarga qarasangiz nima o'ynashlik bor shariklarni o'ynab yurishadiyu ya'ni qimordek o'ynaydi qarasangiz ham ular o'yinlarini o'zimizda haligi nima o'ynash bo'lardi nima o'y shanta o'ynashdirdi ya'ni e, konfetlarni qog'ozni o'ynab yutib qo'ysang men olaman u yutib qo'ysa bu oladi qarasak bu qimor aslida yoki shunga o'xshash lanka o'ynash masalan qimor qilib o'ynaydi ba'zilar lanka o'ynaganda ham bolalar shunga o'xshab boshqa o'yinlar bolalarni o'yinlari yong'oq o'ynash ham agar shunaqangi qimor tarzda bo'lsa ham bolalar uchun ruxsat beriladi asli biz o'tgan darslarda aytdikku har qanday o'yinki qimor bo'lsa u uh, harom bo'ladi lekin yosh bolachalar yosh bolachalar ularga ruxsat beriladi o'yinlarda o'yin bolalar chunki o'ynashligi kerak bu narsalarda bolalarni siquvga olinmaydi mana aslida qo'g'irchoq but to'g'rimi o'shandan farqi yo'q u haykal lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam osha onamizga qo'g'irchoq o'ynashga ruxsat berganlar osha onamizni qo'g'irchoqlari bo'lgan qizchalar o'ynaganlar bo'lmasam erga teggan ayol oysha onamiz u yoshgina yani qizcha ham emas uch yosh to'rt yosh to'rt yosh o'n besh yosh qiz bo'lganlar ana shunda ham ha rasulu indamaganlar voyoki otlari bo'lgan o'yinchoq oysha onamizni qanotlari bo'lgan ustida rasulam qarab kulganlar otni qanoti bo'ladimi deb oysha onamiz o'ynab o'tirganlar o'sha o'ynaganlar aslida bu bunday qarasak butlar bu ya'ni bunday haykallar haykal u surat bilan barobar qaytarilgan bu narsa lekin shu bolaligi uchun ruxsat berganlar va mana ibn abbos roziyallohu anhudan keladi men bolalar bilan o'ynab yurganim ko'chada rasululloh rasulullohm keldilarda meni moviya rozlh anuni oldiga jo'natdilar degan sahih ustimda kelgan bor menga moviyani chaqirib kel deganlar nima o'ynab yuribsan sendak bola ham o'ynaydimi demaganlar endi bola o'ynaydida anas roziyallohu anhuda ham xuddi shunday men o'ynab yurgandim keldilarda bolalarga salom berib keyin meni bir ish bilan jo'natdilar degan hech o'ynayotganligini gapirmaganlar endi bola o'ynaydi hozir odamlar qiziqda bolasi masalan sakrasa o'ynasa baqirsa o'tir jim deydi xuddiki de bola sizga o'xshab gazeta o'qib o'tirishi kerakda endi bola o'ynaydida e, e, bola jim qilib bo'ladmiuni unga rahm qilish kerak u avvalgi zamondek o'zi masalan bizda hozir bolalar ko'chaga chiqib ko'chada haligi tuproq o'ynab unaqa qilib yurolmaydi uyni ichida bigsiyb yotadi endi mana shu uchun endi uyni ichida bo'lsa ham hech bo'lmagan o'ynashligiga qo'yib berish kerakda bola o'ynash kerak ichidagi haligi yonib kuyayotgan himmatini chiqarish kerak o'yin bilan mana shu sohadan kattalarga mumkin emas ishlarni ko'plarini bolalarga ruxsat beriladi masalan hozir kap katta odam rasm chizishi qo'g'irchoq yasashi mumkin emas to'g'rimi lekin yosh bolaga mumkin dedik o'ynashligi ushuni o'z navbatida mana shu uchun ham mana hozir bolalar maktablarga boradi boshqa qiladi rasm chizdiradi bolalarga aslida endi bolaga buni tushuntirish kerak bizni dinimizda jonli narsani rasmini chizish mumkin emas u bolaga tushuntirish kerak toki unga aqida bo'lib kirsin bu katta bo'lgandan keyin qilmasin bu ishni işte. lekin maktabda iloji yo'q chizdiradi shuni yani ot chiz deydi eshak chiz deydi rangiga bo'ya deydi mana bu narsani bola endi uni shunaqangi qobiliyati rivojlanishi uchun rasm chizish nimani rivojlantiradi desangiz rasm chizish tarkizni rivojlantiradi tarkiz degani insonni diqqatini rasm chizish masalan bunday diqqat talab qiladiku insondan to'g'rimi xatti harakatda diqqat ko'zda diqqat talab qiladi va insonni fikrini jamlashligini talab qiladi rasm chizish mana shu manfaatlar uchun bolalarga indamaslik kerak buni yana takror aytayapman indamaslik kerak deganda eshikni ikkita baqasiga ochib qo'ying chizib o'lsin xohlagan narsasini demang qaytaring aslida ya'ni bu bizni dinimizda mumkin emas jonli narsani rasmi deb tushuntiring lekin baribir chizdiradi maktabda demoqchiman ana shunda u qattiq olib o'qimaysan o'shunaqa bo'lsa maktabda deb qaytarib qo'yilmaydi chunki kattalarga ruxsat berilmagan narsalar bolalarga ruxsat beriladi jumladan mana kattalar o'tirib olib narda o'ynasa qimor bu to'g'rimi qimor bo'lmagan taqdirda ham mumkin emas dedik yosh yani bolalar endi o'ynaydi bunaqa narsalarni zarari yo'q yosh bolalarga ho'p shu narsada endi bir narsani tushunishimiz kerak tarbiya hop yoshligidan tarbiyalanish kerak deydi ba'zilar hozir shuni bilib oling tarbiyani agar noo'rin vaqtida qilsangiz aks ta'sir qiladi ya'ni yosh bolaga hozir ana shunaqa narsalardan uni o'yinini fitratida endi odamni borda bunaqa narsalar o'ynash qoniqtirmasangiz uni o'sha mukallaf emas vaqtida iloji boricha ya'ni harom harij qilmaydigan qilib lekin o'yin bilan qoniqtirmasangiz katta bo'lgandan keyin u fitrati qonmagan fitrat baribir o'shani talab qiladi baribir o'shani talab qiladi o'rganib qoladi hozir boshqa demang siz ta'lim bering o'rganib qolmaydigan qilib ta'lim bering ta'lim bersa inson va olloh hidoyat qilsa hech narsa bo'lmas bo'lmaskanku u yoshlikda qancha buzilishga harakat qilsa ham to'g'rimi masalan hammamiz mana maktabda o'qiganmiz nimalari o'rgatilmagan maktabda to'g'rimi bitta qiz bilan bitta o'g'ilni yonma yon qilib partaga o'tqazib qo'yadi qo'l ushlab o'tirishlikni o'rgatadi o'rgatilmagan narsa qolmaydi qarasangiz maktabda haligi tog'utlarni buyuklashlikni o'rgatadi serqiyosh ayttiradi shirkni o'rgatadi kufrni o'rgatadi endi tarbiya berilsa keyin islomiy tarbiyani olsa odam bular hammasi yo'q bo'lib ketar ekanmi yo'q bo'lib ketarkanku mana demak muammo tarbiya bermaslikda ya'ni shundoq maktabgami yoki o'shanaqangi narsalarga tashlab qo'yishlikda uni qilsin u lekin tarbiyani siz bering uni ustidan bosib uboradi tarbiya islomiy tarbiya u hech qachon botil haqqa qarshi turmaydi lekin ko'rmasa o'sha narsani bir narsa deb katta bo'ladi meni shuni mahrum qilishgan yoshligimdan boshqa boshqa va ibn shu fatvolari borda shu narsa kelgan aytib o'tyapman masalan yosh qizchalarga yoshligidan deydi to'rt yosh besh yoshdan ularga hijob kiyishni o'rgatish kerak degan u kishi haligi shimlarni kiygizmaslik kerak degan yoshligidan ham nimaga desa o'rgansin g'arbga taqlid bo'lib qoladi o'rgansin deydi u katta bo'lganda ham kiyadi bo'lmasam buni deydi ya'ni katta bo'lganda ham shim kiyishga o'rganib qoladi deydi bu qiziq gapda bu ya'ni birinchidan qarasangiz mana shu o'zi arablarni o'zini muhitida uyni ichida arablar shimdan boshqa hamma narsani ham kiyib yuraveradi u shimsiz ham yuraveradi qarasangiz uyat yo'q uyni ichida ikkinchidan bu narsa endi uni yoshligida agar shunaqa narsaga siqib tashlaninsa aks ta'sir qiladi yuqorida aytganimizdek katta bo'lgandan keyin umrimda bir shim kiymaganman deb xo'rligi kelib shunaqa qilib yotadi yoshligida mukallaf emas qo'ying kiysa kiysin to'rt yosh besh yoshga nima zarari bor uni u mukallaf emasku ho'p salgina bunday yetilib qolsa olti yosh to'qqiz yosh o'n yosh bo'lib qolsa keyin shakllanib qoladi qiz bola mayli uni kiyintirish kerak ko'ylak ishton islomiy kiygizish kerak lekin yoshligida uni mahrum qilib qo'yishlikdan uni manfaati yo'q tarbiya degan bahona bilan aksincha u olsin o'sha işte, fitratini to'yadigani bilan to'ysin mukallaf emas vaqtida keyin islomga mana muhabbat bilan kiradi shuning uchun ham mana hozir bolalarga asli erkaklarga kattalarga ruxsat bo'lmagan narsa ruxsat berilyapti yong'oq o'ynash degandan maqsad shu aslida masalan yutib olgan olib qo'yar deb o'ynaydida yong'oq o'ynasa ham bolalar sharik o'ynaydiyu mana bolalar qarasangiz sharikni otadi uradi keyin yutib olgan olib qo'yadi qibor aslida lekin yosh bolaga ruxsat berilgan bir ming ikki yuz to'qson yettinchi hadis ibrohimdan keladi Alloh lam ibrohim naoiy bu kishi bizning ashoblarimiz sahobalar <laughs> va tobinlarni nazarda tutadi u shunday unday desalar <laughs> hamma o'yinlarga ruxsat berardilar <laughs> yosh bolalarga deyapti ya'ni faqat it o'ynashga ruxsat bermasdilar <laughs> deyapti chunki bu najasda bu shuning uchun it o'ynashga ruxsat berilmaydi. berilinmaydi ya'ni illo it deganda ya'ni yosh bolalarga <laughs> <laughs> deyapti mana it o'ynashdan boshqa hamma o'yinlarga ruxsat beradilar bola o'ynash kerak bola chunki it o'ynashlikda birinchidan kasallik bor mana ko'cha ko'yda hamma itlarni ushlaydi bolalar qarasangiz keyin kasallik o'sha kasalliknima bo'ladi ko'chadi unga ya'ni itda najosat bor uyga ko'tarib keladi yog'i najas qilib it o'ynashga shuning uchun h ruxsat berilmagan lekin ruxsat berilmagan taqdirda ham qarang mana baribir bola o'ynaydi bola baribir yopishadi kuchukni ko'rsa ko'chada mushukni ko'ra bolasini xususan yopishadi dalili mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun uyda o'tirganlarida jabroil kelib kirolmagan uyga shunda rasululloh sallohu alayhi vassalam chiqqanlar tashqariga nimaga kirmayapsiz desalar aytgan jabroil u o'rindig'izni tagida kuchuk yotibdi degan de kuchukni bolachasi bo'lgan jarukal kuchukni bolachasi olib chiqib tashlang keyin kiraman degan keyin olib chiqib tashlaganlar jabroil kirgan o'p savol rasululloh uylariga kuchuk bolasi qayerdan kelib qoldi hasanni yoki husaynni kuchuichasie di deyilgan hasanni yoki husayn nabiralarini o'ynab kuchikchani olib kirgan uyga ko'ryapsizmi demak bola baribir o'ynaydi bu narsalarni to'g'ri uyda kuchuk boqishiga ruxsat bermang bolani yo'qotsin lekin baribir bola endi o'ynaydi bunaqa narsalarni hasan husayn roziyallohu anhular ham hattoki o'ynagan ekan ya'ni ho'p bir ming ikki yuz to'qson sakkizinchi hadis abdul aziz aytadilar abu uqba degan bir yaxshi bir shayx menga hadis aytdilar deydilar men ibn umarni oldidan o'tdim bir marta yo'lda ibn umar bir bolalarni oldidan o'tdilar habash bolachalar ekan qop qora bolachalar ya'ni qarasalar ular o'ynab yotishgan ekan ikki dirham chiqarib ularga berib ketdilar ibn umar deyaptilar mana bu mana bolalarni ko'nglini ko'tarib kayfiyatini ko'tarib ular o'ynayotganda pul berish shunaqa narsa ya'ni bolalikni rioyasini qilish sunnatligiga bu ham bir dalil yani bir ming ikki yuz to'qson to'qqizinchi hadis oysha roziyallohu anhudan keladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam meni oldimga dugonalarimni kirgizib yuorrdilar sekin dugonalarimni kirgizib men bilan o'ynashardi men bilan luab o'ynashardi luab nima e, kichkina qizlar ya'ni kichkina qizlar degani qo'g'irchoq qizlar ya'ni, yani rasululloh sallallohu alayhi vasallam uyga kelardilarda haligi rasululloh kelganlaridan oysha onamiz ham endi hijolat bo'lib yashirinib olsalar haligi oysha onamizn dugonalari ham hijolat bo'lib endi ketdik ketdik deb chiqib ketmoqchi bo'lib turishsa kichkina qizchalar bo'lganda haligi balog'atga ketgan qizlar emas kichkina qizchalar to'qqiz yosh sakkiz yosh shunaqa qizchalar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha qizchalarni kirgizib yuboradar oysha onamizni oliga sekin kirgiziborailar o'ynayveringlar deb kirgizib yuorardilar qo'g'irchoq o'ynashardi kirib oysha onamiz bilan endi bu rasulullohni nimalarini qarangda endi nafslarini kengligini ziqna bo'lmaganliklarini endi xotin hozir uyga kelsa to'rt yosh besh yosh qizchalar bilan uyga kelsangiz qo'g'irchoq o'ynab o'tirgan bo'lsa qanaqa ahvolga tushasiz tentak bo'lib qolganmisan deysizda to'g'rimi kallang bormi nima qilyapsan deysiz qo'g'irchoq o'ynab o'tirganini ko'rsangizda xotiningizni endi rasululloh endirasululloh alayhi vasallam endi qarangki o'sha yerda oysha onamizni ham u kishini dugonalarini ham hijolat qilmaslik uchun yusarribna deyaptilar qarang yusarribna nima degani tasrib degani o'zini inson bilmaslikka olib sekin kirgizib uborish odamlarda ana shunaqa bir odobsizlik bor odamlarni uyaltirish izza qilishga usta bo'ladi ba'zilar masalan bir ishni qilib o'tirganini ko'rib qolsa siz bir ish qilib o'tirganingizni ko'rib qolsa rostdan ham gohida kulgili ish bo'lishi mumkin iye yosh bolaga o'xshab o'ynab o'tiribsizmi deb kelib sizni izza qiladi izza qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunaqa qilib oysha onamizni yoki u kishini dugonalarini izza qilishni istamaganlar yusarribna degani xuddi hech narsani ko'rmagandek bilmagandek sekin itarib yuborganlar qizlarni oysha onamiz tomonga qaratib kirgizib yuborganlar boringlar o'ynayveringlar ham demaganlar qarang aytmaganlar shu gapni chunki bu gapni aytishlik ham odamni bir izza qiladida boringlar o'ynayveringlar deyish xuddiki <hut> hech narsani ko'rmagan bilmaganga ge olib rasululloh sekin bunday ishora qilib qo'yganlar qizchalarga boylar o'ynaveringlar deb hop mana bu ham dalil bu o'yin sohasida yosh bolaga ish kengligiga ya'ni keyingi hadis keyingi bob olti yuz yigirma sakkizinchi bob babu zabhil kaptarni so'yish haqidagi bob ya'ni kaptar boqish yaxshi emas so'yib yuborish kerak kaptarlarni kaptarda nima ayb desangiz kaptar chunki shayton deyilgan shaytonlikdan maqsad kimdir o'zi shunda aqlli qilib chiqadi yeysang shu kaptarni shayton bo'lsa shaytonni yeyapsanmi deydi shaytonligidan maqsad u fe'li shayton endi kaptar boqqan odam yaxshi biladi yoki kaptarvozni ko'rgan odam yaxshi biladi kaptar, kaptar nashasi bor kaptarvoz halig xotini ham bolasi ham ko'ziga ko'rinmay qoladi ko'zini ochgandan shu kaptar katagiga kirib oladi uxlaguncha shu kaptar katagida o'tiradi qarasangiz tomma tom, -tom sakrab kaptarni quvlab yuradi u osmonga otib shushtak cholib hamma yoqqa tosh otib quvlab orqasidan o'ynasin kaptar osmonga uchib deb quvlab yuradi shunaqa narsa ko'zi hamma yoqda tomda bo'ladi kaptar boqqan odam yaxshi biladi buni ana shu uchun ham kaptar so'yishga buyurilgan odamni fitnalaydi bu ham dunyosidan ham oxiratidan chalg'itadi agar kim shunaqangi kaptar boqsa so'yib yuborishga buyurilgan kaptarni bir ming uch yuzinchi hadis abu xurr roziyallohu anhudan keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir odamni ko'rdilar kaptarni ketidan quvib yurgani mana hit shit qilib kaptarni quvlab haligi ushta olib orqasidan quvlab yuribdi shunda rasululloh rasulm aytgan ekanlar deganlar erkak shayton ayol shaytonni ketidan quvib yuribdi deganlar mana haligi kaptarvozni erkak shayton deyaptilar kaptarni bo'lsa ayol shayton deyaptilar bu bir majoziy albatta odam ham kaptar ham haqiqiy shayton emas maqsad shaytonni fe'lini qilyapti orqasidan quvlab yuribdi bir birini degani ya'ni allohni zikridan chalg'itgan hamma narsa shayton deyiladi o'zi chunki shayton o'shanaqa qiladida ollohni zikridan chalg'itadi kaptar ham chalg'itdimi shayton deyilyapti shuning uchun ham bir ming uch yuz birinchi hadis usmon roziyallohu anhu qachon xutba qilsalar albatta itlarni o'ldirish kaptarlarni so'yishga buyurar ekanlar itni o'ldirish tushunarli chunki mana e, bir ko'payib ketsa bular vak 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 hamma yoqda jonga tegadi uxlatgani ham qo'ymaydi odamlarni o'tgan qaytganini tishlaydi bolasini qizg'anadi boshqa qiladi keyin hamma yoqqa kasallik tarqatadi bular itlar ya'ni va kaptarni so'yish bo'lsa yuqorida aytganimizdek odamni fitnalaydi bu shuning uchun ham doimo bularni kamaytirib turishlik uchun itlarni o'ldirish kaptarlarni so'yishga buyurardilar qarang itni o'ldirish kaptarni so'yish deyapti nima farqi bor chunki itni so'yish bu judayam vaxshiylik bu it so'yilmaydi o'ldiriladi nima qilib o'ldiriladi desa mana bugungi kunda otib tashlaninadimi bir yoki shunday bir nimadir qilib u haligi bir boltamolta bilan urib o'ldiriladimi nimadir qilib o'ldiriladi endi so'yish juda yam nima narsada vaxshilikka o'xshaydi kaptarni soyish bo'lsa hech narsa mana shunday boshni uzib tashlaysiz bir tortib uzilib ketadishunig uchun ham kaptarni so'yish deyapti mana bo'lsa o'ldirish ya'ni ho'p keyingi rivoyat uham usmon roziyalohu anhuda o'sha xutbalarda doimo itlarni o'ldirish va kaptarlarni so'yishga buyurardilar deyaptilar olti yuz yigirma to'qqizinchi bob endi o'tgan darslarda ham aytgandik yan eslatib o'taylik shuning uchun ham ulamolar kaptar kaptarvoz guvohligi olinmaydi degan kaptar kaptarvozni guvohligi qabul qilinmaydi nimaga desa chunki u tomma tom sakrab hamma odamlarni uyiga ko'zi tushib yurgan bo'ladi va shuning uchun ham uni guvohligi qabul qilinmaydi endi qarangki kaptarvoz tomma tom, -tom kaptarni ketidan quvib hammani uyiga kimdir ayoliga kimdir hovlisiga ko'zi tushganligi uchun guvohligi qabul qilinmaydi degan ekan ulamolar bugungi kunda shuning uchun ham qo'rqmay aytsangiz bo'ladiki kino ko'rgan odamni guvohligi qabul qilinmaydi nima uchun chunki kino ko'rganda u kaptarvoz tomda sakragandan ko'ra ko'proq nomahramga ko'zi tushadi to'g'rimi ayollar rol o'ynamaydigan kinolar bormi yoki aksincha eng chiroyli ayollar rol o'ynaydi kinolarda to'g'rimi ha en eng bezangan chiroyli ayollar rol o'ynaydi shuning uchun ham bataria kaptarvozdan ko'ra kimdir bido ey kaptarvozlar eshitinglar demasin kaptarvozlar avval o'zimiz eshitishimiz kerak buni kaptardan boshqa xuddi shu kaptar kap ma'nosidagi ya'ni nima uchun kaptar guvohligi qabul qilinmayapti xuddi shu ma'no ana shu boshqa ko'p narsalarda bugan hayotda topiladi kap kaptarvozi guvohligi qabul qilinmasligi kaptar uchun emas kaptarni ketidan quvib tomma tom yurib uyda odamlarni nomahramlariga ko'zi tushadi ana yani shu uchun endi xuddi shu illat boshqa narsalarda <laughs> bo'lsa ham shunday bo'ladi yani. demoqchimanyai olti yuz yigirma to'qqizinchi bob kimni bir narsaga hojati bo'lsa o'zi unga borishga haqli ya'ni men masalan men meni sizda hojatim bormi men sizga dag'a qilishga haqqim yo'q ishim meni ishim siz menga aytishga haqqingiz borki sizni o'zigizni ishingiz ekan boring xohlasam men xohlagan vaqtimda javob beraman sizga xohlagan vaqtimda uyimga kelsangiz eshigimni ochaman deyishga haqqingiz bor odamlar hozir mana shu narsani tushunmaydi odamlar odamlarni o'zini ishi uchun muttaham qilib oladi qiziq odamlar telefon qiladi ko'tarmasangiz nimaga ko'tarmaysiz deydi nimaga ko'taraman savolni o'zi siz, siz <laughs> avval o'zingizga beringda birinchi sizni ishingiz bormi menda meni sizda ishim bormi meni sizda ishim yo'q masalan to'g'rimi nima haqqingiz bor endi menga dag'dag'a qilishga yoki men sizga telefon qilsam ko'tarmasangiz men sizga dag'dag'a qilishga nima haqqim bo'ladi meni meni ishimni yalinib iltimos qilib bo'lsa ham men sizni ko'nglingizga kiraman u sizga men do'q po'psa olmayman odamlar hozir shunaqa o'zini haqqi uchun sizga bir tiyinlik foydasi yo'q uni bori ham yo'g'i ham qizig'i yo'q yana sizni dag'dag'a qilib so'kib ham qo'yadi odammas ekansiz deb sizni ishinizku u o'zizga foyda arazlasangiz o'zizni to'vangizga zarar nimaga unaqa qilib odam odamlar bilan muomala qiladi ana shunin uchun ham aytilyaptiki kimni bir odamga hojati bo'lsa uni oldiga yalinib borishga u odamni o'zini haqqi bu narigi odam unga majbur emas sizni oldingizga kelish kerak emas sizni ishiniz uchun ya'ni mana bir ming uch yuz ikkinchi hadisda keladi shunga bir misol said ibn Sulayman ibn zayd ibn Sabit aytadilar otalari zayd ibn Sabitdan. E, ya'ni bobolaridan deyaptiki bobolari borlr ekan Sabit. umar ibn xottib roziyallohu anhu Zaydning oldiga kelib izn so'radilar mana qarang bir kuni umar kelib Zaydning oldiga izn so'radilar bo'lmasam umar roziyallohu anhuni xalifalik zamonlari bo'lgan xalifa odam o'zi qarang xalifa bo'lib turib kelib Zaydning oldiga eshigini taqirlatib izn so'rayaptilar u kishiga izn berdilar zayd umarga kiring dedilar zaydni boshlari shunda bir joriyalarini qo'lida edi ya'ni haligi cho'rini joriyani e, bag'riga boshlarini qo'yib yotgandilar zayd anhu zayd sobit ya'ni joriya nima qilayotganedi joriya u kishini sochini tarab l boshlarini uqalab o'tirganedida oro berib joriyalarni ishi shu bo'lganda hojalarini shu xizmatini qilib sochini tarab boshini ouqalab massaj qilib o'tirgan hozir umar xalifa kirib kelyapti qarang zayd yotibdiar yonboshlab joriyani qo'ynida sochni taratib yotibdilar shunda endi boshlarini tortmoqchi edilar umar zaydga qarab daha qo'y joriyangni sochingni taraversin dedilar ko'ryapsizmi subhanalloh qanaqangi zamonlar bo'lgan va odamlar islomdan qo'rqadi islom qanaqangi din aslida manaqaran yani, halifa kirib kelyapti oyoq'i cho'zib joriyani bag'rida sochini taratib boshini uqaratib yotibdi zayd halifa kelyapti yani, to'r mendi u kelganimda o'rningdan nima yotibsan men kelyapman boshingni taratib yotibsan o'lmaysanmi demagan qo'y sochingni taratib yotaver degan chunki zayd olim sahobalardan bo'lgan umar ham o'zi zaydni oldiga kelgandan maqsadi meros masalasida bir masala so'rab kelgan xalifa ko'ryapsizmi olimlarni qanaqa hurmat qilgan qo'y boshingni oqalatyapsanmi qo'y joring uxlaversin turma o'rningdan degan shunda zayd ya mi deb hijolat bo'lib aytganki odam jo'natmabsizda o'zim borardim degan qarang amir <laughs> mo'min deyapti umarni xalifalik davrida bo'lgan odam jo'natmab sizdi o'zim borardim <laughs> oldigizga hijolat bo'lib odamni hijolat qilib kelib meni uyimga yana boshimni taratib yotgan joyimda turma deysiz nima unaqa qilasiz deb hijolat bo'lganda umar aytgan ekanlar <laughs> ish meni ishim men kelamanda degan ko'ryapsizmi <laughs> man qarang ish meni ishimmi men kelamanda nimman seni chaqiraman men o'zimni ishimga deyapti u ish ham aslida aytdikku qarasak bir ilm bo'lgan ya'ni umar roziyalohu anhu meros masalasida boboni merosi qanaqa bo'ladi deb so'rab kelgan bo'lgan lekin o'zini hojatida shu nima bo'lganda ham aslida bu meni ishim emas butun musulmonlarga foyda degan bog'onalar bilan zayni chaqirtirsa bo'lar edi yo'q nima bo'lganda ham umarni o'zini qiziqishimi o'zi so'rayotgan narsasimi o'zi kelib so'rayapti mana xuddi shunga o'xshash qissa ibn abbos roziyallohu anhu bilan jobir roziyallohu anhu o'rtalarida yoki boshqa sahobalar bilan takrorlanganku ibn abbos o'zlari borib sahobalarni eshigini tagida kechqurun bomdodgacha yotar edi bitta hadis eshitib qolsa shu sahobiyda bor <laughs> ekan desa a tongda chiqib iy nima qilib yotibsiz yo rasulullohni jiyani aytmaysizmi bir og'iz borardim o'zim oldizga aytib berardim shu hadisni desa yo'q ilm mana shunaqa bo'ladi degan ilmga boriladi shunday borib odam o'zini hojatimi o'zini hojatiga borib o'zi yalanib yolvorib oladi hojatini xo'p topshirib qo'ygandek muomala qiladi odamlar hozir ho'p ha, mayli olloh masalan e, bir odamga ilm bergan bo'lsa endi uni mas'uliyati bor u bizni yelkamizda uni tarqatish to'g'rimi alloh taolo javobi bor bizga uni tarqatishimiz kerak so'raganga javob berishimiz kerak ho'p lekin odam imkoniyatiga qarab qiladida vaqti bor boshqasi bor yo'q mana savol beruvchi odam unga hozir umuman rioya qilmaydi asli qarasangiz hojat uni hojati yo'q lekin go'yoki siz unga hojatiniz borda sizga go'yoki qarz bergan siz uni qarzini bermay yuribsiz ana shu uchun ana shunaqa talab qiladi nimaga javob bermaysizlar deydi nimaga qaramaysizlar deydi bir to'xtab o'ylab ko'ring nimaga javob berish kerak nimaga javob berish kerak o'zi javob berilgan bo'lsa hamchi o'zi siz bilmay yurgan yoki har bir kishiga alohida bittadan kitob kelishi kerakmi yoki odamni o'zi uchun bu hech kimni o'ziga bir izzat nafs talab qilish uchun emas to'g'ri tushuninglar bu narsaniki bu islomiy odoblar bilan odoblanish uchun bitta bizga yoki boshqaga bunaqa muomala qilinganligi uchun gapirilmayapti u kimga muomala qilsangiz ham shuni o'rganing deyilyapti hojat siznikimi siz yugurasizda nimaga boshqa odam yugurishi kerak kim bo'lsangiz ham mana bu yerda katta xalifalar sahobalar shunaqa qilgan chunki hojat meniki edi men kelamanda de deyapti umar anhu alloh alam mana shu yerda to'xtaymiz keyingi bob olti yuz o'ttizinchi bob hop bir jamoat ichida tupurish odobi inshaalloh inshalloh darsda shundan davom ettiramiz allohu alam